بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن الكريم قصلardan ibretler mavzusudan. Bugün senemiz 22. Ağustos 2019 yıl. Yusuf Aleyhisselam kıssaları hala hem devam eti yaptı. 910. bahske itip geldik. Yusuf Aleyhisselam'ını kameşke karar kılışkenliğe. Allah Ta'ala ayetedi. ثُمَّ بَدَى لَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا رَأَوُ الْآيَاتِ لَيَسْجُنُنَّهُ حَتَّى حِينَ. Sonra ular alametlerde kurgenlerden keyin ularga ayon bo'ldi ki bir müddet onu albatta qamashlari kerak. Ya'ni alomatlarni ko'rgan deganda murod shuncha dalillarni ko'rishdi ular Yusuf alayhisalom aybsizligiga. Ayol o'zi boshlaganligi isbotini topdi. Undan keyin ayol o'zi tan oldi, yana zo'rlayman dedi, agar men aytganimni qilmasa qamataman dedi. Uning ustiga shuncha ayollar boshqalar fitnalandi. Hammalar Yusuf alayhisalom yo'lda urmoqchi bo'lishdi. Ana shuni oyatlar deyilyapti. Hamma ishda keyin ular tahlil qilib chiqishdi. Nima qilish kerakini. Hozir Yusuf alayhisalom o'tiraversalar, ularni fitnasi to'xtamaydi. Endi ma'lumki, jamiyatni qama bo'lmaydi. To'g'rimi? Iloji shuncha Yusufni qamaymiz degan qarorga kelishdi. Jamiyatni qama bo'lmaydi, chunki butun xalqda endi ayollarni qamvor bo'lmaydi-ku. Men ularni bu ishini oqlamoqchi emasman hozir, Yusuf alayhisalomni shunda qamab to'g'ri qilishgan deb. Lekin ular o'zlaricha shunaqa qarorga kelishdi. Yusuf alayhisalomni qamashda aniq biladi ular u kishi nohaq qamalayotganini. Lekin iloji yo'q, nimadir qilish kerak endi, jamiyatni qama bo'lmaydi. Iloji Yusufni qamaymiz deyishdi. Shuning uchun ham masalan solihlar tushunishligi kerak. Ba'zi narsalarda Allohning qonuni bu. Xalqni iplab bo'lmasa o'sha islohotchilar boshda kaltak sinadi. Masalan, o'tgan darsda ham aytdik-ku, agar xalq islohotchilar saviyasiga dosh bermasa, masalan aytdik, katta olimlar boshqalar, Allohning bir sunnatiki, o'shalarni Alloh qamab tiqib qo'yadi qamoqqa. Nima uchun? Chunki endi butun xalqni qamavor bo'lmaydi-ku, butun xalqni o'ldirib yubora bo'lmaydi. Ularda Alloh vaqtincha ushlab turadi bir chetda, ya'ni. Bunga u solihlar sabr qilish kerak. Shundan keyin ana oyatlar degani shu qisqasi. Shuncha ishlarni ular tahlillarni ko'rishgandan keyin ularga ayon bo'ldiki, qamamasa bo'lmaydi bir muddat. Bu gap so'zlar bosilishligi uchun, ya'ni. Layas yununnahu hatta hayin degan. Endi bu hatto hini, ya'ni bir muddati qarangki, biz asiningga cho'zilib ketdi. Odamzod shunaqangi g'ofil, uni g'ofilligini deb qancha odam jabr chekayotganini odamlar his qilmaydi. Ular Yusuf alayhisalomni gap so'zlar bosilguncha qamamoqchi edi. Ya'ni bir muddat ko'zdan g'oyib bo'lib tur, chetga o'tib tur, bilamiz sen aybsizsan deb. Lekin odamzod g'ofil, izidan chiqib ketadi. Ey, seni bu bir muddatingni deb bir odam qamoqda yillab qolib ketyapti hozir. Bir muddat ishini ko'rish uchun qamadik deb yillab sudrab yurishadi. Masalan, hozir aytganimdan shayx ulvonlar shunga o'xshagan Saudiyada ko'p shayxlar bor. Tergov uchun hali qamalgan muddati. Tergov uchun. Ya'ni bundan boshqa shayxlar ham masalan. Hali u ishi uni sudga oshirilmagan, shunchaki ishini ko'rib chiqish uchun yillab qamoqda yotadi. A keyin sudga ishi oshgandan keyin yana bir 10 yil berib yuboradi. Zulmni ko'ryapsizmi? Buni e'tiborsizligi, dangasaligini deb bir odam necha yil umr qamoqda o'tadi. Bu yerda ham xuddi shunday bo'ldi-da, ularni bir muddat gaplar bosilsin degan gapini deb, shu bilan keyin hammasi o'z maishatiga berilib, izdan chiqib ketdi. Yusuf alayhisalom biz asining qamoqda qolib ketdi. Bir necha yil, 7 yil deyilgan, ya'ni ta'sirida. Shunda ham g'ofil bo'lam odamlar. Qamoqdan tashqaridagi odamlarga vaqt o'tgani bilinmaydi. Qamoqdagi odam biladi vaqtni qanaqa qiyin o'tishini. Ana shu uchun tashqaridagilar ha o'lmaydi, bir muddat turib tursa deb tiqib qo'yadi. Yillab o'tib ketgan bo'ladi, u bechoraga bir asr o'tgandek bo'ladi qamoqda yotgan odamga. Xo'p, mana buni tafsirida aytadilarki, aziz va uning ahliga ayon bo'ldi shuncha alomatlarni ko'rishgandan keyin, ya'ni Yusuf alayhisalomni pokligiga dalillarni ko'rdi, lekin shunday bo'lsa-da bir muddat qamash kerak deb ular shu fikrga kelishdi. Ya'ni ular o'zlaricha bir fikr o'ylab olmoqchi edi, o'shanda gap so'zlarni bosib, ya'ni u kishini qamashlik bilan
odamlarda gap so'zini to'xtatmoqchi bo'lishdi ular. Ayol Azizni xotini Yusufni yo'ldan uribdi degan mishmishlarni bosmoqchi bo'lishdi ya'ni. Chunki bu qamoq bilan odamlarga ayolni aybsiz qilib ko'rsatmoqchi bo'lishdi deyapti. Yusuf qamaldi, demak ayb kimda ekan? Yusufda ekan deb shunaqanga ko'rsatmoqchi bo'lishdi. Ana shu ishi Azizni nomardlik bo'lgandi. To'g'ri, Aziz Yusuf alayhisalomga yaxshilik qildi qancha? Boshpana berdi, chiroylik katta qildi Yusuf alayhisalomni. Lekin shu ishi baribir zulmmidi? Ana shu ishi zulmmidi? Xotinini gapiga kirdi u. Xotini qamat deb gijgijlavergan. Men aytganimni qilmasa qamataman dedi-yu. Xotini qamat deb gijgijlavergandan keyin bu ham o'zi keyin gap so'zlarni to'xtatish uchun, o'zini oqlash uchun qamat vardi. Shu Azizni roli bor bu yerda Yusuf alayhisalom qamalib ketishligida. Xotiniga qo'shilib Azizda ham roli bor. Ana shu uchun Alloh taolo bu Azizni o'zining mansabidan mahrum qilgan keyinchalik. Rivoyatlarda kelgan albatta Isroiliyotlar Yusuf alayhisalomlarga podshoh qamoqdan olib chiqqandan keyin, u kishining aybsizligi isbotini topgandan keyin haligi Azizni ishdan olib tashlagan podshoh deyilgan. Sen nomard shuncha paytdan beri o'zing bilib turib shu odamni aybsizligini menga bir og'iz aytmasdan shuncha yil ham qamab qo'yasanmi bir odamni? O'zining xotining qilgan ishiga uni sharmandaligini berkitish uchun. Shunday odamni sen qamab qo'yasanmi shuncha yil yana bir muddat deb turib. Ana shunga podshohning g'azabi kelib, Azizni ishdan olib tashlab Yusuf alayhisalomni uni o'rniga o'tkazib qo'ygan. Yusuf alayhisalom Aziz Misr bo'lganlar. Uni qissa davomida keladi, akalar u kishini olib kelib, "Ya Aziz" deb gapiradi. Xuddi o'sha mansabni Azizni mansabini o'kishi egallaganlar. Ko'ryapsizmi? Demak, inson agar sabr qilsa, tuhmatga qolgan bo'lsa ham, inshaalloh oqibat taqvodorniki bo'ladi. Yusuf alayhisalom qamoqqa tushdilar ana shunday qilib oxir oqibat. Va u kishini ikkita qamoqdagi hamrohi tush ko'rdi. Azizni xotinini gijgijlashi bilan Yusuf alayhisalom qamoqqa tiqildilar. U chunki ayol Yusufdan umidini uzdi oxiri. Ya'ni bu aytganini qilmaydi ekan deb keyin alamidan ish qila boshladi. Qamataman deb ya'ni. Va o'sha erdi amri bilan keyin qamalib ketdi Yusuf alayhisalom. Ayol gijgijladi. Amrni esa kim berdi? Er berdi. Aziz ya'ni. Oxir oqibat Yusuf alayhisalom qamalib ketdilar. U kishi bilan birga qamoqqa ikki yigit ham kirdi. Alloh taolo ularni Yusuf alayhisalom bilan birga bo'lgan xabarini bizga mana qissasini aytadi. Qala ta'ala va dakhala ma'ahu sijna fatayan. Yusuf bilan birga qamoqqa ikki yigit kirdi. Shu joyda bir to'xtalaylik. Allohning tadbiri shunaqangi kuchliki, bu narsada ta'birga, ya'ni til ojiz. Uni faqat vaqt fosh qilib beradi. Allohning tadbiri qanaqa go'zalligini. Nima demoqchiman? Qarang, Yusuf alayhisalom qamoqqa kiryaptilar. U kishi bilan birga ikki yigit qamoqqa kiryapti. Bu ikki yigitni biri Yusuf alayhisalomni qamoqdan chiqishiga sabab. To'g'rimi? Chunki hozir mana aytadilar Yusuf alayhisalom tushuni ta'birida ularni birlaring ozod bo'lib ketadi, yana borib podshohning oldida xizmat qilib, unga may qurib yurib, yana uni xizmatini qiladi deb keyin o'shanga Yusuf alayhisalom eslatadilar. Eslab qo'y, hojangni oldida meni deydilar. Xo'p, izdan chiqib ketadi uni. Keyin oxir oqibat podshoh tush ko'rganda yana o'shani esiga keladi. Meni tushuni ta'bir qilib bergan bir yigit bor edi. Xuddi ta'bir qilib bergandek amalga oshgandi. Podshohni tushuni ham o'sha ta'bir qilib berolar deb o'shani esiga kelib, o'sha odam sababchi bo'ladi. Yusuf alayhisalom bilan birga qamoqqa kirgan ikkita yigitni biri Yusuf alayhisalom oradan 7 yil o'tib qamoqdan chiqishiga sababchi bo'ladi. Bu yerda nima demoqchiman? Qamoqqa kirayotganlarida qamoqdan chiqishlikni sababi ham u kishi bilan birga qo'shilib turgan, qarang, subhanalloh. Ko'ryapsizmi? Yusuf alayhisalom qamoqqa kiryapti. U kishi qamoqdan chiqish sababi ham u kishi bilan birga qo'shilib kiryapti qamoqqa. Shuning uchun ham mu'min odam mahzun bo'lmasin. Agar Alloh yo'lda xizmat qilayotgan bo'lsa, haq yo'lda bo'lsa, muammo ana shu siz haq yo'ldaligingizda. Hamma o'zini aytaveradi, lekin siz Qur'on sunnatga muvofiq o'zingizni to'g'rilashingizda. Agar haq bo'lsangiz, beayb bo'lsangiz, bilingki, qamoqqa kirayotganingizda sizni qamoqdan chiqishingiz sababi o'zi qo'shilib siz bilan birga kirgan. Shuning uchun haligi oyatni endi tushunasiz. Fa inna ma'al usri yusra. Qiyinchilik u bilan birga o'zi yengillik kelib bo'lgan bo'ladi. Ayni shu oyatni tafsirini hozir mana shu Yusuf alayhisalom qissasi bilan tafsir qilsak bo'lami?
ma'al usri yusro deganini qiyinchilik kelganda o'zi aniq u bilan yengillik turibdi yonida. Biz uni faqat vaqt o'tib ko'ramiz. Mana Yusuf alayhisalomga qiyinchilik keldi, qamoqqa kiryapti, ma'hu sifatayan kiryapti sijinga. Ya'ni yusr kiryapti. Bu fatayan o'zi bilan, ya'ni ikki yigit o'zi bilan yengillikni olib kiryapti Yusuf alayhisalom oldiga. Ya'ni u kishi bir kun qamoqdan chiqishiga shular sabab bo'ladi. Demak, qiyinchilik kelganda o'sha bilan o'zi kelgan, undan keyin emas. Ko'pchilik shuni undan keyin deb tushunadi-da, hali yengillik qiyinchilikdan keyin keladi deb tushunadi. To'g'ri, biz uni keyin ko'ra olamiz, xolos. Lekin u yengillik o'zi aslida qiyinchilik bilan birga kelgan bo'ladi. Shu uchun qiyinchilikni Alloh taolo bandasiga yaxshi ko'rsa-da, o'sha bandasini ravo ko'radi. Nima uchun axir qiynalyapti-ku banda? Chunki yengillik bor o'zining tagida. O'sha bilan birga o'zi yengillik bor. Ajoyib bir hikmat mana shu narsa. Va daxola ma'hu sijna fatayan deganda fatayangina kirgan emas, u kishiga qo'shilib qamoqqa. U kishiga qo'shilib qamoqda nusrat kirgan. Ikki yigit kirishligi bilan. Endi ikki yigit qaydan kelib qolgan qamoqqa bu yerda? Ikki yigitni bu yerda qamoqqa qanday kelib qolinganligida rivoyatlarda Ibn Kasir rahimahulloh keltirganlarki, bular ikkalasi ham podshoh xizmatkori bo'lgan. Biri novoy, biri may quyib yuruvchisi, ofitsiant ya'ni. Podshoh bularga o'sha Yusuf alayhisalom qamalayotgan chog'da nimadir ishi uchun g'azabi kelganda, "Obaylaringlar, qamalvoringlar" degan. Qandaydir bir noto'g'ri joy, bejoy harakat qilib ko'rganda, ya'ni ular novoy bilan o'sha yuqoridagi may quyib yuruvchi. Shunda podshohning g'azabi kelib, ularni olib boringlar, tiqinglar qamoqqa degan. Shu orada Yusuf alayhisalomni haligi yuqoridagi aziz vazir qamoqqa tiqyapti. Demak, ana o'sha podshohning g'azabini chiqarib, bularni qamoqqa tiqtirgan zot Alloh. Nega? Chunki Yusuf alayhisalom qamoqdan chiqishi kerak. Ko'yapsizmi? Bir odam zolim bo'lib turib, bir Allohning bandasiga qarshi ish qilayotganda, Alloh o'zi u bandasining foydasiga ish qilib turgan bo'ladi. Hozir bu yerda vazir Yusuf alayhisalomga qarshi ish qilyapti, xotini bilan ikkalasi o'tirib olib, qamatmoqchi bo'lishyapti kishini. Bu yerda esa Alloh taolo bilib turibdi-da ular qamoqchi bo'layotgan ishini. Shunda o'zi Yusuf alayhisalom chiqishini tadbirini qilyapti. Hali qamalmasdan turib, u kishi Alloh kishining chiqishini tadbirini qilyapti. Shunday podshohni g'azablantiryapti, ikkitasini podshohning yonidagi odamlar olib kirib tashlayapti. Yusuf alayhisalomning oldiga. Nega aynan podshohning oldidagi novvoy bilan podshohning oldidagi mayxur uni olib kiryaptilar? Sabab bular podshohga ertaga Yusuf alayhisalom haqida xabar yetkazish kerak edi-da. Demak, Alloh u ikki yigitni qamattirgani, ya'ni Alloh qamoqqa olib kirgan Yusuf alayhisalom bilan tanishtirish uchun. Ko'ryapsizmi? Haligilarning biri yana chiqib, yana qaytib xizmatini qiladi podshohga. Demak, Alloh uni qamatgan nega? Yusuf alayhisalomni podshohga erta bir kun tanishtirish uchun. Qamoq bu yerda uchrashuv bo'lgan xolos ularga. Ana shu uchun ham aytamiz-ku, mana qarang, Yusuf alayhisalom hozir qamoqqa kirganda o'sha ikkita yigitga shuni ta'bir qilib beradilar-da, ularni da'vat qilib, ularga xulqlarini ko'rsatadilar o'zlarini. Mu'min odam qanaqaligi, rostgo'yligini ko'rsatadilar. U odam Yusuf alayhisalomdan ta'sirlanadi. Mayli, ertaga ofiyat kelganda unutib yuborar. Lekin siz bugun urug'ni eking kuzda. Bahor kelganda urug' ko'karadi. Yusuf alayhisalom mana urug'ni ekdilar. Oradan kuz o'tdi, qish o'tdi. Qancha yillar o'tdi? Bahor kelganda ko'kardi urug'. Ya'ni haligi yigitga tushuni ta'bir qilib berdilar, urug' ekildi degani bu. Oradan qancha vaqt o'tib, mayli esdan chiqsa chiqdi, boshqa bo'ldi, lekin o'sha foyda berdi. Siz urug'ni eking, uni ko'karishini bugun kutmang. Bahorda ko'karadi u. Ya'ni fursat bo'lganda. Bahordan murod bu yerda fursat bo'lganda. Haqiqatda mana fursat bo'lganda ko'kardi, haligi yigit podshohga Yusuf alayhisalomni eslatdi. Ana unan bi ukum bi ta'vilihi fa arsilun deyorgan. Ye men aytaman sizlarga hozir tush ta'birini mana. Meni jo'natinglar, bir yigit bordi, qamoqqa jo'natinglar meni degan. Borib Yusuf alayhisalomdan tush ta'birini bilib kelgan. Ana o'sha narsa u kishini qamoqdan chiqishligiga sabab bo'ldi. Ana shu uchun o'sha qissani oxirida keladi hozir Alloh taolo aytgan: "Va la nudiu ajrul muhsinin." Biz muhsininlar ajrini zoyi qilmaymiz degan. Muhsinin kim dedik biz? Nima iki ishni qilsa hech qanday manfaatsiz o'ziga u xolis bajarib beradi burchun. Bir odam manfaat kutmaydi, Alloh uchun ish qilib beradigan odam. Va ishini puxtalik bilan qiladigan odam qul uchida emas.
Ana şunday odamni ihsonini Alloh zoya qilmayman degan. Yusuf alayhissalom haligi shirikka ihson qildilarmi? Ya'ni qanday ihson qildi? Hech qanday manfaatsizlik uchun tabir qilib berdi. Aytsa bo'lardiki, bor yo'qol men hozir o'zim bilan o'zim men qamoqda yotibman, tushunga balo bormang hozir menga deb. Boshqa qilgan ishim yo'qmi sen tushuning tabir qilib bersan deb. Unday demadi, ihson qildi ularga. Yordam berdi, tushuni tabir qilib yordam berish qo'ldan kelsa tushuni tabir qilib yordam berdi. Ko'ryapsizmi? Ana shu muhsinlik deyiladi. Nima qulingizdan kelsa odamlarga yaxshilik ilashasiz. Agar shunaqa odam bo'lsangiz siz inshaalloh muhsinsiz. Shuni Alloh uchun qilsangiz muhsinsiz. Alloh aytayaptiki, muhsinning ajrini zoya qilmaymiz. Albatta uni mukofotlaymiz degan. Mana mukofot shuning uchun ham shu amal sababdan keldi. Yusuf alayhissalom bir shu tushdi ta'birdan sabab bo'lib qamoqdan chiqdilar ertaga. Alloh taolo aytadi mana Oda xola ma'ahu sijna fatayan. Yusuf bilan birga qo'shilib qamoqqa ikki yigit kirdi. Qala ahaduhuma inni arani a'siru xamra. Ularning biri aytdiki, men ko'rayapmanki o'zimni tushimda men xamir siqyapman. Xamir siqishdan murod uzum siqyapman. Ya'ni uzumdan xamir olishgan vino. O'sha uzumni xamir deb nomlayapti-da, ya'ni men o'zimni tushimda ko'rayapman uzum siqayotganimni. Uzum siqishdan maqsad siqib uni vino qiladi sharbatini. Va qala al-akharu ikkinchisi aytdiki inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Men o'zimni tushimda ko'rayapmanki boshimni ustida non ko'tarib ketyapman ekan. Undan qushlar yeb yotibdi ekan. Boshini ustida savatda non ko'tarib ketyapti ekan tushida. U nondan bo'lsa qushlar yeb yotibdi ekan. Nabbi nabi ta'wili tushning ta'birini bizga aytgin. Inna naraka minal muhsinin. Axiri. Albatta biz seni muhsinlardan ekanligingni ko'rib turibmiz deyishyapti. Demak yana yuqoridagi gap. Qayerdan ko'rib turibdi muhsinning ekanligini? Demak Yusuf alayhissalom nafaqat u qamoqdagi ikkita kishiga tushini ta'bir qilib bergan. Balki u ikki kishi qamoqqa kirgandan ko'rganki Yusuf alayhissalomni nima qo'ldan kelsa odamlarga yaxshilik ilinib yurgan odam. Hammaga ilinib yuribdi. Kerak bo'lsa ovqatini ham bergan masalan, kiyimini ham bergan birovga, yaxshi muomalada hammaga hammaga yaxshilik ilinib yuribdi. Ana shundan ko'rgan ikkinchidan yuzidan masalan aytdik. Yuzidagi nuridan kishini. Iymon simosi bo'lish kerak insonning yuzida, chehrada. Uni ofiyatdagi haligi qorni to'q kazzob va tug'yonga ketgan munofiq kofirlar ko'ra olmaydi, to'g'ri. Mu'minning yuzidagi nurdir. Lekin o'sharda ham qamoqqa tiqib ko'ring. O'sha mu'minning yuzidagi nurni ko'radi. Shunday haligi alkashlar masalan nashavandlar, ko'chada yursangiz sizga uradi, turtadi, tegishonlik qiladiganlar, bezorlar. Shunday qamoqqa tiqib qo'ying o'shani bitta mu'min bilan. Quyonchadek bo'lib yig'lab kelib oldingizga o'tirib, sizdan nasihat so'raydi. Nimadir nasihat qil, yaxshi odamga o'xshayapsan. Bir ko'nglim siqilib ketdi, meni ko'nglimni ko'tar, oyatlar aytib ber menga, hadislar aytib ber deb qoladi. Nashavand bo'lsa, bezori, o'g'ri, odam o'ldirib qamalganlar, ana shunaqalar hammasi. U ofiyatda to'g'ri, mu'minning yuzidagi nurni ko'rmaydi, chunki uni shahvati ko'zini ko'r qilgan ofiyatda. Ertaga ularga qamalganda ko'zidan sharpas ketib, shahvat sharpasi. Ko'zi ochilib, keyin mu'minning yuzidagi nurni ko'rib qoladi u. Bular ham mana shunaqa bo'lgan. Bittasi qarang, mayxur. Ya'ni u aroq siqib beradigan degandan keyin mayxur u, unda shirik tamomiy o'sha gunohda u. Lekin shu odam ham Yusuf alayhissalomni qamoqqa kirganda yuzidagi nurni ko'ra olyapti. Ana shunday bo'lish kerak mu'min. Yuzdan nur taralish kerak. Va atrofidagilarga yordam qilgan. Shundan bilib, seni biz mana yaxshi odam ekanligingni ko'rib turibmiz deb kelib Yusuf alayhissalomdan tushini ta'birini so'rayaptilar. Demak, muhsininlik tush ta'birida katta rol o'ynaydi. Kazzob odam hech qachon yaxshi tush ko'rmaydi, shuni bilib oling. Va kazzob odam, haromxo'r odam tush ta'bir qilishda ham eplolmaydi hech qachon. Tush ta'biri ilmi ruhoniy ilm. Ya'ni ruhiyat olamiga taalluqli ilm. Shu uchun ruh toza bo'lmasa, o'zi unaqangi yaxshi tush ko'ra olmaydi ham va yaxshi ta'bir qilib olmaydi ham. Hozir mana bu yerda Yusuf alayhissalomni muhsininlardanligini ko'ryapmiz deganida Alloh shunga iqror bo'lyapti. Demak, muhsinin odam tushni ta'birini yaxshi biladi. Shuning uchun ham aytilganki, ulamolar kofir rost tush ko'rishi mumkin. Mana hozir men qissada kofirlar rost tush ko'ryapti. Lekin kazzob odatda rost tush ko'ra olmaydi.
Şunu bilib olun. Kazzob rost tush ko'rolmaydi. Uni tushi ham yolg'on bo'ladi. Rostgo'y odam rostgo'y tush ko'ra oladi, garchi u kofir bo'lsa ham. Rostgo'y odam. Ya'ni sidqi bor odam. Endi shu mavzuga ham to'xtalib o'tishimiz kerak. Hozir odamlarda bir tushuncha bor, noto'g'ri tushuncha. Masalan, yaxshi tush ko'rish uchun faqat yaxshi bir avliyo bo'lish kerak deb o'ylashadi. Bir odam bir betaqvoroq odam bo'lsa, agarda bir yaxshi tush ko'rsa ham uni nazarga ilishmaydi. Sen kim bo'lsan, tushing kim deydi. To'g'ri, aslida insonni hayotdagi siymosi, ya'ni taqvosi tushiga daxli bor, u yaxshi tush ko'rishligiga. Lekin bu bir qonun qovoli bo'lmaydi. Sen bitta o'zing pos qilsan, tushing nima bo'lardi? Tushingan bitta pos qildi tushida deb bo'lmaydi. Gohida fosiqni tushi, gohida kofirni tushi ungidan keladi. Mana hozir mana ikkalasi kofir edi. Dalil Yusuf alayhissalom ularni hozir da'vat qiladilar tavhidga. Undan keyin podshoh aniq kofir edi. Musulmon bo'lgan degan gap bo'lsa ham, keyin musulmon bo'lgan degan gap bor Yusuf alayhissalomni ko'rgandan keyin. Lekin tushni ko'rgan paytda podshoh aniq kofir edi. Unga dalillar tiqilib yotibdi. Demak, kofir odamniki tushi ungidan kelishligi mumkin. Kofir odamniki tushi ungidan kelishi mumkin. Siz shu uchun odamlarga qarab u tush sohasida uni yerga urmang. Sen kim bo'lsan, chunki kim bo'lar dedi. Xususan ummatlarga taalluqli masalalarda bir posiqni tushi ham, kofirni tushi ham ungidan kelishligi mumkin. Uni shaxsiga emas, ummatlarga taalluqli masalalarda. Xalqqa, jamiyatga taalluqli masalalar. Masalan, podshohning tushi hozir podshohning o'zigagina taalluqli emas edi, to'g'rimi? Butun millatga taalluqli edi. Millat ocharchilikka qarab ketayotgandi. Shu uchun Alloh ko'rsatib qo'ydi podshohga uni. Siz shunday aytishingiz mumkin, ana shu tushni Yusuf alayhissalomga ko'rsatsa bo'lmasmidi shunday payg'ambar? Ha, Yusuf alayhissalom shunday fazilatli tushni ko'rmasganda qayerdagi bitta tog'ut podshoh o'shanaqangi fazilatli tush ko'ribdimi? Yoki Yusuf alayhissalom anaqangi tushlarni ko'rmasganda qayerdagi qamoqqa kirgan ikkita kofir sherigi shunaqangi fazilatli tushlarni ko'ribdimi? Deysiz mumkin-da. Alloh taolo haqiqatda gohida bir solih odamga fazilatli tushlarni ko'rsatmaydi. Nima uchun? Solih odam chunki o'zini solihligini bilib buziladi. Masalan, ha deb fazilatli tush ko'raversangiz, ko'rgan tushingizki ungidan kelaversa, o'zingizni yo'qotib qo'yasiz siz. Ya'ni bir o'zim avliyo ekanmanmi men, hamma narsa menga oldindan aytilyapti deb o'ylaysiz. Solih odamni solihligiga bunda putur yetishligi mumkin. Ha o'zi bir bu mag'rur odam bo'lsa gohida uni rostgo'y tush ko'rishligi mumkin. Ha o'zini qadrini biladi. O'zini qadrini bilmagan taqdirda ham u tush bilan ya'ni buzilmaydi. Ana shunda Alloh taolo unga bir tush ko'rsatishligi mumkin. Va unga o'z navbatda shunda eslatish kerak. Sen tush ko'rayotganing, sen bir avliyosan degani emas. Chunki ungidan chiqayotgani. Kofir ham gohida u ko'rgan tush ungidan chiqaveradi. Yoki mana Yusuf alayhissalom sheriklari ham. Shuning uchun men ko'p haligi tushni ta'birini eslayman. Bu narsa vallohu alam shu haqiqatdan ham rost tush. Bu birinchi masalan shu da'vat yo'liga chiqqanimizda bittasi tushini jo'natgandi. 3 yil bo'ldimi bu voqeaga, 4 yil bo'ldimi? O'zimizdagi holat haqida. Endi mana bizda saylovlar bo'lib, yangi prezident saylanayotgan vaqt edi. O'sha prezidentni tushida ko'rgan bittasi. O'sha tushni detallarini tahlil qilinsa, haqiqatan u tush u. Adg'os va ahlam emas. Ya'ni oldi qochdagi xayol emas. U tushdagi detallar. Biz masalan ta'birini aytib beruvdik-ku, ba'zida to'g'ri topganmiz, ba'zida noto'g'ri aytgandirmiz, Alloh biladi. Tush ta'birida aslida o'zimiz mutaxassis emasmiz, lekin tushdagi detallar haqiqatan ham bu yerda tush ekanligiga ishora qiladi. Masalan, xurmo o'sha tushda ko'rilgandi. Keyin o'sha podshohning boshidagi firavnning toji, keyin xurmoning yonidagi qasr, keyin uning xurmoga yonidagi qasrga chumolidek bo'lib odamlar narsa toshayotganligi. Keyin u podshoh tinimsiz ketmon chopayotganligi. Ketmon. Keyin bir qarab nazarini solib musulmonlarga ya'ni. Keyin o'zining ishini qilaverganligi. Va hokazo. Bu tushdagi detallar bu millatga taalluqli narsa. Uni kim ko'rgan bo'lishi qizig'i yo'q. Bir posiq ko'radimi, solih ko'radimi, kim bo'lsa ham. Muhimi, agar bir tush millatga taalluqli tush bo'lsa, unga e'tibor qilish kerak.
Mana kofir kurdi hozir mana bu 100% ham qissasi demiş. Millatga taalluqli tushdi. Bu endi kimda aytishi mumkin? Xo'p, tush nima qiladi? Tush bizga taqdirimizni belgilab beradi desa. Yo'q. Tush bizga nima qilish kerakligimizni oldindan ishora qiladi. Rejani qanaqa tuzish kerakligini. Mana Yusuf alayhissalom hozir shunga qarab 15 yillik reja tuzdilar u bitta tushga qarab. 7 yil ikasan, 7 yil saqlaysan, keyin yana ikasan 15 yillik rejani tuzdilar bitta tushga qarab. Demak, mana shu narsada bu yerda rol o'ynaydi. Faqat o'z navbatda muammo o'sha odamlarga eslatish kerak. Bu yaxshi tush ko'rayotgani sen endi har doim tushing to'g'ri chiqadi degani emas. Endi sen bir juda bir avliyo ekansan degani emas. O'zini yo'qotib qo'ymaslik kerak bu odam. Tush ko'rgan odam ya'ni. Oyatga qaytamiz. Nabbi nabi ta'vili inna naraka minal muhsinin deyishdi. Shunda Yusuf alayhissalom aytdilarki qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabbatukuma bi ta'vilihi qabla an ya'tiyakuma. Zalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun. Sizlarga ikkalanga sizlar rizqlantiriladigan bir taom kelmasdan turib, albatta men uning ta'vilini xabar qilaman. Ya'ni bir ma'nosi bu oyatning. Masalan, qamoqda ovqat vaqti bo'ladi-yu, peshin, kechqurun. Hozir Yusuf alayhissalom aytayaptilarki, o'ylanib o'tirmay men ayta olaman tushlaringni ta'birini. Shu darajadagi, masalan, hozir ovqat vaqti. Hozir ovqat kelmasdan turib aytib bera olaman sizlarga. Endi bu gapni nega gapiryaptilar Yusuf alayhissalom? O'zlarini maqtash uchun emas. Yusuf alayhissalom da'vatlariga eshik ochyaptilar. Ya'ni Yusuf alayhissalom hozir ularni birinchi tushun ta'bir qilib bermaydi, da'vat qiladi, to'g'rimi? Shu da'vat qilganda ularda bir tushuncha kelishi mumkin edi xayoliga. Ey, gapni muncha aylantirasan, tushni ta'birini. Ayt, bilmasang bilmaymanda. Yarim soatdan beri bizga bir nimalarni gapirasan. Biz sendan tushimizni ta'birini so'rayapmiz. Sen nimalarni gapiryotibsan deyishi mumkin edi Yusuf alayhissalom da'vat qilsalar. Gap top qochma, aylantirma deyishi mumkin edi. Shuning uchun Yusuf alayhissalom oldindan ularga muqaddima qilib qo'yaptilarki, hozir men bir narsalarni gapiraman, sizlar o'ylamanglar. Ya'ni men tushni bilmaganimdan gapni aylantiryapti deb. Men sizlarga tushlaring ta'birini shu hoziroq aytib bera olaman kerak bo'lsa, shu taom kelishdan avval. Mana ovqat kelyaptimi? Hoziroq aytib bera olaman. O'ylanadigan gap emas tushni ta'biri deyaptilar. Lekin boshqa gap bor, tushdan ham muhim. Uni eslanglar avval. Uni eshitinglar avval deyaptilar. Da'vatga shunaqa yo'l ochyaptilar o'zlariga. Ikkinchi ma'nosi buni. Oyatda shu ovqatlaring kelmasdan turib men sizlarga uni ta'vilini aytib beraman degani, uni ta'vili deganda ta'vilihidagi hi zamir o'sha ovqatga qaytadi. Ikkinchi tafsir bo'yicha. Ya'ni ovqatni nimaligini sizlarga aytib beraman. Ya'ni tushingni qo'y hali sen. Alloh menga shunaqanga ilm berganki, hozir kelayotgan ovqatni nima ovqatligini aytib beraman. Halbuki kishi qamoqda o'tiribdi, oshxonada ko'rib kelgani yo'q, nima ovqat qilinayotganini. U ovqat nimaligi, shirinmi, achchiqmi, qanaqa ovqatligini aytib berolmayman men senga. Demak, shu darajada u kishi ilmi bo'lgan, qarang. Qayerdan bu narsalarni biladi? U kishi g'aybni bilmaydi. Alloh u kishiga juda ham kuchli tahlil ilmini bergan. Inson tahlil bilan g'aybni bilmasa-da, g'aybni darvozasiga yetib bora oladi. Bu narsani tushunmagan odam tushunmaydi. Va bunga ma'lumot qilishligi ham mumkin. Lekin men hozir Yusuf alayhissalom mana shunday dedim. Maqsadlari shu. G'aybni bilmaydi u kishi. Lekin shunaqangi Alloh u kishiga kuchli tahlil ilmini berganki, bu ilm u kishiga tush ta'bir qilishda ham qo'l keladi. Tushdagi har bir detallarni tahlil qiladilar. Va hayotni tahlil qilish bor, xuddi shuningdek. Biz bir foydalarni yozgandik, adashmasam. Tushni ta'biri bo'lganidek, hayotni ham ta'biri bor. Nima degan? Masalan, tush ko'rganmiz, ha, demak bu tush bunga dalolat qiladi, kelajakda falonday bo'lishi mumkin, deymiz-ku. Xuddi shunday hayotni ham tahlili bor, ta'biri. Ha, mana bu voqea hozir mana bunga dalolat qiladi, demak kelajakda mana bunday bo'lishligi mumkin, Alloh alam ya'ni. Ana shu tushni ta'biri singari hayotni ta'biri degani, tahlili bu ya'ni, hozirgi zamon tilida aytganda. Bu narsani inson eplay olishligi uchun kuchli farosat egasi bo'lish kerak. Alloh taolo oyatda aytadi: "Inna fi zalika la aya lil mutawassimin." Farosatli kishilarga mana shu narsalarda ibrat bor deydi, qissalarda aytib turib. Demak, hamma ololmagan narsani farosati kuchli odam tahlil bilan bir narsalardan chiqarishligi mumkin. Bu narsani o'sha ilhom ham deyiladi. Umar roziyallohu anhuga berilgan ilhom. Rasululloh hadisda aytganlar, ummatimda agar shunaqangi muhaddaslar bo'lsa, bittasi Umar deganlar. Demak, bo'lishi mumkin bu narsa. Inkor qilmaganlar Rasululloh. Muhaddaslar bo'lishi mumkin.
Bu kim? Ana shunaqangi farosatli tahlilchilar. Kuchlik tahlil egalari yani. Yusuf alayhissalom qisqasi ana shu taomni hozir ikkinchi tafsir oyatda illa nabatukuma bita'wili degani bita'wili ta'am. Sizlarga uni ta'vilini men aytib beraman. Ya'ni taomni nimaligini. Bu xislat mo'jiza Iso alayhissalomda ham bo'lgan. Alloh taolo oyatda aytadi shu haqida. Va unabbiukum bima ta'kuluna va tadakhiruna fi buyutikum degan. Sizlarga men uylaringda nima yeyapsizlar u, nimani olib qo'yapsizlar ertaga, shuni ham aytib beraman kerak bo'lsa deganlar. Bu mo'jiza endi mana Iso alayhissalomga berilgan. Xuddi shu karomat hozir mo'jiza, karomat deb beraylik, mo'jiza mana Yusuf alayhissalomga ham berilgan ekan. Xo'p, endi o'zlarini maqtash emasmi bu hozir? Men bunday qilaman, bunday qilaman deyaptilar, qarasangiz mana Yusuf alayhissalom. Bu o'zlarini maqtash aslida haqiqatdan ham. Lekin bu maqtash kerak hozir. Nega? U kishi aytayotgan gaplar ularga ta'sirli bo'lishligi uchun. Xususan mana o'zi tushdi ta'birini bilsang kerak sen deb Yusuf alayhissalomga e'tibor qaratib kelib o'tiribdi o'zi bular. Yusuf alayhissalom endi bu fursatdan foydalanib, ularni o'zlariga nisbatan e'tiborini yanada qattiqroq jalb qilmoqchi bo'lganlar. Agar maqsad da'vat bo'lsa, maqsad Allohning kalimasi oliy bo'lsin, din tarqalsin bo'lsa, maqsad shu odamzod jahannamdan qutulsin bo'lsa, agar da'vatchi o'zini niyatiga turib berolsa, ixlosiga, o'zini maqtashligiga hech qanday monilik yo'q. Muammo inson turib beroladimi yo'qmi o'zini maqtagandan keyin o'zini yo'qotib qo'ymay. Va o'zi aytdiki, o'zimizni tilda aytgandek, ko'rpanga qarab oyoq uzat degandek, maqtashga arzigulik bir narsasi ham bo'lish kerak-da odamni. U uchun qilib qo'ygan bir ishi bo'lish kerak, do'ndirib qo'ygan bir narsasi karomati bo'lish kerak. O'shandagina bir gapira oladi odam. Hech kim boshqalar qila olmayotgan bir ishlarni qilgan bo'lish kerak. Maqsad keyin o'shanda da'vatga insonlarni e'tiborini qaratish bo'ladi. Mana shuning uchun Yusuf alayhissalom o'zlarini maqtayaptilar hozir bu yerda. Men ana shunday sizlarga tushdan ta'birini qilib bera olaman deyaptilar. Endi ana shu e'tiborni qaratgandan keyin u karomatlarni u kishiga bergan zotga burib yuboryaptilar e'tiborni. Ko'ryapsizmi? Muammo ana shunda. Hozir bizga mana kiyib olib ko'pchiligimiz Yusuf alayhissalomni o'zimizga hujjat qilib, o'zimiz maqtaymizda, davomini unutib qo'yamiz. Ya'ni o'zimizga maqtov to'xtab qoladi. Aslida esa haligi kofirdimi yoki da'vat qilinayotgan bir posiqdimi oldiga borib o'zingizni maqtasangiz, maqsad u sizga e'tiborni qaratib, voy deyoradi-yu sizni. Ana shunda o'sha voy deyorganini siz Allohga burib yuborishingiz kerak. Yo'q, sen meni endi ana shunaqangi bir g'ayri tabiiy odam ekan bu deb o'ylama. Davom qiling, Yusuf alayhissalom aytayaptilarki, zalikuma bu narsalar deyaptilar. Mimma allamani robbi. Robbim menga bergan ta'limlardan deyaptilar. Ya'ni karomat, fazilatni o'zlariga qaratayaptilar boshida. Chunki ular Allohni tanimaydi-da. Keyin voy, sen munchalar zo'rsan desa, ha, ko'rdingmi? Tan oldingmi men zo'rligimni? Ha, endi meni zo'r qilgan zot bor. Men o'zimcha zo'r bo'lib qolgan emasman. Aslida og'iz ochilinadigan, voy deyiladigan qudratiga lol qolinadigan zot bor. Agar sen ham o'sha zotga ibodat qilsang, sen ham ana shunaqa zo'r bo'lasan. Ko'yapsizmi, da'vat qanaqa bo'lyapti? Ha, biz hozir unaqa qo'rganman, bunaqa qo'rganman deydi, fazilat o'ziga to'xtab qoladi. Uni Allohga bir borish kerak fazilatni. Fazilatni Allohga bir borish kerak. Xususan mana shunaqangi hali avom bechora musulmonlarda dindan uzoqlashilgandan, kerak bo'lsa bir dunyoviy saviyadan ham uzoqlashilgandan ko'p narsalarga hali da'vatchilarni hayotida olimlarning hayotida o'sha lol qolib, og'zi ochilib qolishlar bo'ladi. Shayxlarga qarab, voy deyuradi masalan, ularning mansabiga qarab, obro' e'tiboriga qarab. Ana shunaqangi lol qolaveradi. Masalan, shayx prezident bilan o'tirgan bo'lsa, dunyoda katakollar bilan bitta davrasida o'tirgan bo'lsa, ular unga tasanno aytayotgan bo'lsa bitta shayxga masalan, og'zi ochilaveradi. Ana shunda u bechora avomni jullu ehtimomi ya'ni bor himmati o'shanaqangi shayxga bo'lib qoladi. Olimga yoki da'vatchiga. U olim da'vatchining vazifasi shunda uni avomni ehtimomini o'zidan Allohga burib yuborish kerak. Bu men uni kasb qilib topgan narsa emas bu, obro' e'tibor ya'ni. Sen harakat qilsang, sen ham Alloh yo'lida xizmat qilsang, Allohning diniga xizmat qilsang, shu narsalarni Alloh senga beradi deb uni himmatni o'shaqa qaratib yuborish kerak bo'ladi.
Yusuf Aleyhisselam var, mana shu uchun o'zlarini maqtayaptilar yerda yana. İlla nabatukuma bi tawilihi qabla an yatiyakuma. Zalikuma mimma allamani robbi. Mana bu narsalar Robbim menga bergan ta'limlaridandir deyaptilar. Ya'ni ta'limlaridan deb ishora qilyaptilarki, bu hali hammasi emas. Sizlar og'zlaringni ochib qolayotgan bo'lsanglar, bu tush ta'birini qittashyapti deb. Bu hali Alloh menga bergan hammasi emas ilmni. Shundan bir juzu deyaptilar. Endi qanday erishiladi sendaki bo'lishga degan savol tug'iladi-yu albatta, to'g'rimi? Haligilarda. Birinchi gap shunchuni qarang, shirkdan uzoqlashish bilan deyaptilar. Inni taraktu millata qaumin la yu'minun billah. U olma pish og'zimga tush deyish bilan bo'lmaydi u. Hali aytgandek toqqa chiqmasang do'lana qayerda deydi. Hamma narsani egallab, hamma narsa joy-joyida bo'lib, keyin yana bunaqangi fazilatga erishib bo'lmaydi. Nimadandir kechasiz, ana shunda erishasiz deyaptilar. Men Allohga iymon keltirmaydigan qavm millatini tarq qilganman deyaptilar. Biz odamlar mana shu narsani tushunmaydi. Hech narsadan voz kechmasa-da, yana hamma narsaga erishsa, ya? Siz kimsiz siz? Payg'ambarlar mana qarang, otasidan bolaligidan ayrilgan Yusuf alayhissalom mana hozir. Oilasidan, aka-ukasidan, onasidan ayrilgan bolaligidan, millatidan ayrilgan bolaligidan. Qul bo'lib yuribdi, xizmatkor bo'lib. Bolacha bolalikka xos bolaligi yo'q. Xizmatkor bo'lib katta bo'ldi. Shu millatdan kechdi, voz kechdi, nimadandir ayrildi, ana shunda Alloh beradi deyapman. Ha, bizniklar hamma narsa joy-joyda bo'lish kerak-da, yana hamma narsaga erishish kerak. Ota-onani oldida, bola-chaqani oldida, ahli-ayolni oldida, hammasi yegan oldida, yemagan ketida, hamma narsa joy-joyda bo'lish kerak-da, keyin yana erishish kerak shunaqangi kattakonlikka. Uch-uchlarni xom sanabsiz deydi-yu. Bu bo'lmaydigan narsa, Allohning sunnatiga yo'l qo'ymaydi hech qachon. Qonuni. Nimadandir kechasiz, nimadagadir erishasiz mana. Ana shu narsa Ibrohim alayhissalom siyrati deyam. U kishi ham otadan mana qarang, onadan, millatdan, vatandan voz kechib, bir o'zlari hech kimsasi yo'q. Inni muhajirun ila robbi deb chetlandilar. Men Robbimga hijrat qilaman deb chetlandi. Va atazilukum. Men sizlardan chetlanaman deb chetlangandi. Alloh oyat davomida aytadiki, falam ma'tazalahum. Qachonki Ibrohim ulardan chetlangach, unga biz keyin Ishoq deb yurdik, Ismoil deb yurdik deydi. Uni ortidan keyin Yaqub deb yurdik deydi. Uni ortidan mana qatorlatib zurriyotdan payg'ambarlar chiqaruvdik deydi. Ko'ryapsizmi? I'tizol muvaffaqiyat sababi. Bugun kunda mana fisqu fasodga botgan bir jamiyatni ichida o'tirib oladi. Chiqishga imkoni borlar haqida gapiryapman men. Imkoni yo'qlar haqida emas. Ularni ko'ngliga olmasin bu narsani. Imkoni bor, chiqib ketsa puli bor, hamma narsasi joyida. Qog'oz varoq deysizmi, hujjat deysizmi, hamma narsasi bor. Fasod jamiyatni ichida o'tiradi. Keyin savollar tug'ilaveradi. Nimaga meni bolalarim buzilyapti? Nimaga meni bolalarim yaxshi odam bo'lmayapti? Chunki voz kechilmagan Alloh uchun. O'shanaqa jamiyatdan chiqish kerak bu tuzukroq joyga. To'g'ri, 100% tuzuk joy yo'q. Aytdik-ku biz mana Ibrohim alayhissalom ham Iroqdan Shomga hijrat qilib ketgan paytda, Shom u xilofat diyori emas edi. Lekin erki o'zida edi, amal qilsa o'zicha o'zi oilasida imkoni bor edi. Jamiyat o'ziga yarasha yurda, yerdagidek Iroqdagidek zo'ravonlar emas edi. Ana shu uchun u kishi chetlandilar. Hozir Yusuf alayhissalom mana shuni eslatyapti. Demak, ana shu fasod millatdan chetlanish, uni tark qilish ana o'sha u kishiga berilgan karomatlar sababi bu yoki. Endi qarang, yana savol gapdagidan gap chiqaveradi. Yusuf alayhissalom qayerdan chetlandilar u, qayerga borganlar o'zi? Ha, Shom diyoridan chetlanib, shunday otalari payg'ambarning qo'ynidan uzoqlashib, u yerdan ketib qayerga borganlar? Misr diyoriga borganlar. Misr qayerda? Firavonlar ulkasi edi, hamma kofir edi. Aytdik-ku, jamiyat shu darajada buzuqki, mana vazirdek odam xotinini bitta yigit bilan ushlab olsa, yomon qilding deb qo'yib yuborardi. Shu darajada buzilgan jamiyat mana. Xo'p, Yusuf alayhissalom hozir kimni tarq qildi-yu, kimga boribdi qarang. Hozir sarvonlar shunaqa fikrlaydi. Ha, sen qanday joyda tashlab ketyapsan, u qayerga boryapsan deydi. Masalan, hozir mana musulmonlar Shomga hijrat qilib ketyapti. Shomda ham mujohidlar musulmonlar, hatto juma o'qilmayapti hozir, bombardimon qilganlar. Masjidlarda juma o'qilmaydi. Ramazonda odamga o'xshab bir o'tirib taroviq o'qilmaydi mana. Kerak bo'lsa bir O'zbekistonda shunday gurullatib mikrofon yoqib taroviq o'qigandek o'qilmaydi, birdan bombalab tashlaydi. Ana shunda bu ko'rnamaylarga bir gapirishligiga fursat tug'iladi.
Sen qayerni tashab ketyapsan, o qayerga ketyapsan? Mayda dedi mana mikrofonlarda gumburlatib qiroat qilinib, xatmi Qur'on bo'lib yotgan 1 millionta odam to'dilanib masjidda namoz o'qilinyapti. A sen u kalamushga o'xshab bir podvalda yerga borib namoz o'qiyapsan, ber kedim dedi. Qayerda tashlaysan u? Qayerga hijrat qilyapsan sen dedi. Hozir qarang, Yusuf alayhissalom siyratda ham xuddi shunga o'xshagan narsa emasmi? U kishi qayerda tashagan u? Qayerda yurdi hozir o'zi? Qul bo'lib. Shunday payg'ambarning xonadonidan ketgan u kishi boshqa bo'lgan, u o'zi qul bo'lib bitta qamoqda yotgan bo'lsa yana. Yana hijrat qildim deysan, deysizmi Yusuf alayhissalomga ham? Demak, bizda boshqa gap bor. Asli tark qilinish vatanni tark qilinish emas. Asli tark qilinish, asli tark qilinish muhitni tark qilish. Tushunarlimi? Ya'ni demak, bir inson kerak bo'lsa, bir fasod muhitni ichida bo'lib turib ham o'sha muhitdan chetlana olsa, o'ziga o'zi alohida bo'lib bir ajrala olsa, o'sha odam o'sha muhitdan hijrat qilgan hisoblanadi. Tark qilgan hisoblanadi o'sha muhitni. Yusuf alayhissalom hozir mana jamiki fasodni kofirlarda yurtini ichida, Misrda ya'ni. Hech Darul Islomda emas. Nimani aytyapti u? Tark qildim men millatni deb. Kofir qavmni Allohga iymon keltirmaydigan millatni tark qildim deb. Tark qildim degani o'shalar ichidagi bo'lmasa, ularga hech narsasiga qo'shilmagan u kishi. Qiyin bu to'g'ri o'z navbatida, to'y marakasiga qo'shilmaysiz, motamiga qo'shilmaysiz uni, boshqasiga qo'shilmaysiz. Lekin o'zingizni oilangizda o'zingizcha jamiyatingiz bo'ladi. Iloji yo'q, endi bizga boshpana bo'lgan bitta masalan Darul Islom bo'lmagandan keyin mana shuni qilishimiz kerak bo'ladi. Bugungi kunda qayerga borsak ham shu. Bizga Darul Islom boshpana yo'q. O'shanda o'zimizga shu narsani qilishga imkonliroq bo'lgan bir vatanni tanlab, ya'ni masalan qayerda men o'zim jamiyatimni qura olaman. Oilam, bolachaqam, akam, ukam, otam, onam bilan o'tirib olib shu yerda bir hammamiz o'zimiz bir jamiyatchi bo'lib olib, bilgan amalimizni qilishimizga imkon bor. O'sha yerda shu narsani tashkil qilishimiz va o'sha muhitdan uzilishimiz kerak bo'ladi. Uzilish deganda ular da'vat qilmaslik demayapman men. Ya'ni qo'shilmaslik fasodga boshqaga. Imkon qilolsangiz. Ana shunda siz o'sha kofir millatni tark qilgan bo'lasiz. Holbuki ular ichida o'tiribsiz. Aynan Yusuf alayhissalom ham shuni aytyapti. Ular ichida o'tiribdi. Lekin qanday tark qilgan? Voz kechgan ulardan. Ergashmagan birorta yo'liga ularni. Agarcha inson ana shunaqangi bir yakka mahodiy bo'lib qolsa ham. Inni taraktu millata qawmin la yu'minuna billah. Allohga iymon keltirmaydigan qavm millatini men tark qildim. Va hum bil oxirati hum kafirun. Oxiratga kofir bo'lgan millatni men tark qildim. Davomida aytganlarki, vattabatu millata abai. Men ota-bobolarimni millatiga ergashdim deganlar. Ibrohim, Ishoq, Yaqub alayhissalomlar millatiga ergashdim. Demak, bizga garchi mana hijrat qilinadigan joy bo'lmasa-da, davlat bo'lmasa-da, agar o'sha muhitdan uzilib o'tmishga bog'lana olsak, ana shu hijrat bo'ladi bizga. Mana Yusuf alayhissalom shuni aytayaptilar. U kishi jamiyatdan uzilib o'tmishga bog'lana oldilar salaflariga. U kim edi? U kishining salaflari, o'tmishi otalari Ibrohim, Ishoq, Yaqub mana. Ana shularga men ergashdim deganlar. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Biz Allohga biror narsani shirik qilishlik mumkin emas. Zalika min fadlillahi alayna. Bu narsa bizga Allohning bergan fazlidir dedilar. Va alan nas, va odamlarga ham Alloh bergan fazlidir. Walakinna aksarun nasi la yashkurun. Odamlar ko'pchilik shukr qilmaydilar. Qarang, tush ta'biri da'vatga o'tib ketdi. Yusuf alayhissalom mana fursatlardan foydalanyapti mana shunaqa. Ana shu gapni cho'zganliklariga yuqorida bir uzr so'ravgandek bo'ldilar. Ya'ni hozir tushdi ta'birini aytmay turib da'vatga o'tib ketganliklariga. Ya'ni men xohlasam tush ta'birini hoziroq aytib bera olaman, taom kelishdan avval ham. Lekin boshqa gap bor deb eshitdinglar degandek qilib da'vatga o'tib ketdilar mana. Ko'rasizmi qanaqangi da'vatda muqaddima lozim. Taq qitib tomdan tarsha tushgandek, ha yo'q, bu yo'q, birdaniga olib bir narsani odamlarga haligi boshini eshitmagan gapni oxirini eshitmagan tomdan tarsha tushgandek bir narsani boshlab ketilmaydi-da. Eshitgan odam uni aniq rad qiladigan qilib ko'rinishida. Gapda uchi bo'lish kerak, oxiri bo'lish kerak, ya'ni bunday bir nima haqida mavzu ketayotganligi bo'lish kerak. Ana shunda keyin odamlar mavzuni tushunadi. Shuning uchun Yusuf alayhissalom bir muqaddima qilib oldi. Demak, da'vatchi o'ziga qaratish kerak xalqni. O'zidan esa keyin Allohga qaratish kerak.
Bu gapni qarshisida ikki toifa bor. Birinchisi chiqib mana umuman haliga o'ziga qaratishlikka e'tibor qilmaydi. Da'vat qilib. Va natijada odamlarni Allohga ham qarata olmaydi. İkinci toifa borki, o'ziga gina qaratib qo'yadi, Allohga qarashni unutib qo'yadi keyin. O'ziga gina qaratadi, da'vat qilib turib odamlarni. Allohga qarashsa odamlar esdan chiqib ketadi keyin. Aslida esa haqiqat mana Yusuf alayhissalom qilgan ish. Rivoyatlarda kelganki, sharhni o'qiymiz mana. U ikki yigit, ikkita g'ulom bo'lgan, ya'ni ikkita yosh yigit. Misr fir'avnini, mana qarang, Misr fir'avni bo'lgan. Misr fir'avnini xizmatkorlari bo'lgan. Ularning biri o'sha fir'avnni suqotlarini boshlig'i bo'lgan. Suqot degani fir'avnni haligi ichimlik nimasi, oshxonasidagi endi ichimlik bo'limi bo'ladi-yu. Unga sharbatlar qilib beradigan, choy damlab beradigan o'sha choyxonachisida, ya'ni o'shalarni boshlig'i bo'lgan haligi yigit. Choy bir nima bo'lgan yoki uni ichimligi bir narsa bo'lgan, podshohni yoqmagan, shuning uchun qamatib yuborgan mana boshlig'i. Xo'p, demak shu joyda qarang. Aniqki bu demak diktator tuzum bo'lgan. Bitta bechora samovarchi choyni noto'g'ri damlab qo'yganiga qamatib yuborgan u. Shu diktator tuzumga kirib xizmat qila oldim Yusuf alayhissalom qarang. Demak, agar inson o'sha diktatorni ham kerak bo'lsa, e'tiborini torta olgan bo'lsa, uni yo'liga yurg'iza olgan bo'lsa, uni yomon joyi yo'q mana. Muammo uni insonlar qila olish qila olmasligida. Hech kimga biz uni qilib ko'ring, siz boshingizni shu o'tga tiqib deyotganimiz yo'q. Shuni qilaman degan ulamolarga uzr berishni gapiryapmiz. Shuni qilaman degan ulamolar bor. Shunga uzr berish haqida. Masalan, o'zimizda mustaqillik yillarida bo'lgan voqealarda Abdul Qori deysizmi yoki o'zimizdagi mana Muhammad Sodiq shayx deysizmi, boshqalar o'sha ulamolar o'sha zamondagi. Hammasi mana shunday qilmoqchi bo'lgan ular. Haligi nodon kelib turib, hammaga xalqni oldida kechiringlar meni, bunday dedi deb yalanib yolvorganda, o'sha vaqtdagi ulamolar o'ylashganki, bu yo'lg'iga yurg'izsak bo'lar ekan deb o'ylashgan. Shuning uchun qo'yinglar, o'ldirmanglar buni deb qo'yib berishgan o'shanda. Endi Allohni bir sunnati shu ish bo'lish kerak ekan, bu narsa bir dars bo'lish kerak ekan ummatga, Alloh shuni ko'rsatdi. Shuncha odam qurbon bo'lsa ham. Inshaalloh xayr bu. Lekin endi maqsad shuni mana eplolaydigan odam qilish kerak. U uchun albatta o'sha odamlar favqulodda holatga tayyor bo'lish kerak. Bizda muammo favqulodda holatga tayyor bo'linmagan. Ya'ni agar bu hozir nodonlik qismi bo'ladi keyin. Xoinlik qismi bu hozir. O'shanga yarasha kuch bo'lish kerak. Xalqda masalan qurol bo'lish kerak o'shanga yarasha. Xalqda demasak ham o'sha odamlarning qo'lida. Bu narsasiz ish bitmaydi. U yerda xatolik o'shandan ketgan, ya'ni Alloh alam. Favqulodda holatga tayyor bo'linmagan. Ya'ni agar u xoinlik qilsa nima qilamiz, xo'p? Unga tayyor bo'linmagan, ya'ni. Shunday qilib g'azab qilib ikki yigitni qamatib yuborgan bo'lgan, deyapti. Boshqasi haligi taomini boshpaz bo'lgan, oshpazlarni boshlig'i bo'lgan, ya'ni. Bosh oshpaz bo'lgan. Ikkalasiga ham bir narsada haligi fir'avn g'azabi kelib qamatib yuborgan. Bir aytdiki shunda men uzum siqayotganimni ko'rdim dedi. Xamir degandan maqsad uzum dedik. Uzumni keyin xamirga aylangani uchun, ya'ni mayga o'sha xamir deb nomlayapti. Ya'ni tushida ko'rdi. Boshqasi aytdiki, taomchisi, ya'ni oshpazi men tushimda boshimni ustida non ko'tarib ketayotganligimni ko'ryapman. Undan qushlar yib yotibdi-kan degan. Yusuf alayhissalomdan ko'rgan tushlarini ta'vil qilishlikni talab qildi. Shunda ularga aytdilarki, sizlarga shu kungi ovqat kelmasdan turib men xabar bera olaman hozirlarning ta'birini dedilar. Va sizlarga kelishdan avval shuni aytib bera olaman, kerak bo'lsa nima ovqatligini ham deyaptilar. Mana buni Robbim menga bergan ta'limidir. Chunki men kufr millatdan chetlanganman. Allohga va oxiratga iymon keltirmaydiganlar millatdan chetlanganman. Ana shu narsaning tasdig'i zalikki zalikumma mimma allamani robbi deyaptilar-da, qarang, davomida inni taraktu millata qom deyapti. Talibimda shuni tushunmasin. Eng katta ilmni darvozasini sizga ochaydigan narsa hijrat. Buni tasdig'i hayotda ko'ring. Hech qanaqa mubolag'a emas. Masalan, o'zimizdan ham aytamiz. 11 yoshimda namoz o'qishni boshlaganman. Alloh fazli bilan, Alloh hidoyat bergan. 11 yoshimda 12 yoshimdan Qur'on o'qishga harakat qilishni boshlaganman.
shu Qur'onni yodlaydim. Masjidda o'tirib 10 soatlab Qur'on yodlardim. 10 soatlab 300 tadan sanoq qilardim. Bir betni Qur'on yodlashlik uchun. 18 yoshimgacha ana shunday o'qiganman. 6 yilmi endi 7 yilmi? Lekin bor yo'q 10 pora yodlaganman. Uni ham chala-chulpa qilib aytib bera olmaydigan darajada. Endi undan tashqari u yerda yana mabdal qiroatlariga, sarf, nahv o'zimizdagi ilmlar. Janoh tolib degan kitoblarni o'qib yurardik. Bir yilga yaqin bitta mabdal qiroat bilan bitta sarf o'qiganmiz. Bir yilga yaqin. Endi o'sha muhit chunki shundan boshqasini ko'tarmagan. Bo'lmasam vaqtimiz bor shunga ajratilgan, lekin natija kam, juda ham kam. Misrga bordik. Qur'on kursiga kirganimizda 6 oyda Qur'on yodladik. Ko'ryapsizmi? 6 oyda. Albatta o'sha avvalgi qo'shilganiga qo'shib tayyor qilib boshqa qilib. Ya'ni avvalgi yodlaganlarga 10 pora yodlagandik, shunga oson bo'ldi. 6 oyda hammasi bo'lib Qur'on yodladik. To'g'ri, anaqangi murattab qor bo'lib ketmadik, yodlab chiqdik. Aytib bera oladigan bo'lib, shu davrani bitirayotgan vaqtda yodlab chiqdik. Undan keyin endi bir yilda ichida kitob o'qishga tushganmiz. Anaqa boshidan boshlab yana mabdal qiroatini, sarfni, nahvni boshidan boshlab bir yilda ichida hali Nurul Yaqin degan kitobni ustozlarimiz yodlatib o'qitardi. Shuni yodlab, ma'nosini aytib, lug'atlarni yodlab bir yilda ichida shunday kitob o'qishga tushib ketganmiz. Qarang. Anaqada yurganda 6 yilda yoki 7 yilda qilinmagan ish Allohning fazli bilan mayga kelgan nega 1 yilda bo'lib ketyapti? Nimaga 1 yilda bo'lib ketyapti? Ya'ni Qur'on yodlayman deb 6 yil harakat qilganmiz. Sarf nahv o'rganib kitob o'qishni o'rganaman deb 6 yil harakat qilganmiz. Chala-chulpa unaqangi lug'atlarni yodlagan kishi bo'lganmiz, xolos, boshqa narsa emas. Endi 6 yilda qilinmagan ish nega 6 oyda bo'lib ketyapti? O'sha kalla o'sha kalla. O'sha himmat o'sha himmat. Kerak bo'lsa o'zimizda himmat kuchliroq deyam. Ilm hali kamligi uchun bor ilmga shunday klikdek yopishib harakat qilardik. Ustoz kam, o'qish imkoni yo'q, kitob kam, ana shu uchun. Ya'ni himmat kuchligidir. Ha bu yoqqa borsak Misrda hamma yoq ustoz, hamma yoq kitob, himmatlar ancha so'ngan deyam kerak bo'lsa ya'ni. Uning ustiga hali sog'inch, ota-onani boshqani u narsalar yana ustiga bo'ydoqchilik, xayol buzilishi bor. Unda yosh bo'lganmiz, O'zbekistonda yurgan vaqtimizda. Nimaga ya'ni bu yerda ko'payib ketyapti natija? Ana shu narsa. Yuqorida Yusuf alayhissalom aytdi: "Zalikuma mimma allamani robbi." Robbim bergan ta'limdan bu deb tur orqasi nima deyaptilar? Chunki inni taraktu millata qomil la yu'minu billah. Chunki oxiratga iymon keltirmaydigan qavmdan chiqdim men deganlar. Hijrat ilmni kariti. Shuni tushunib oling. U gohida shunchilik aytamiz u mana. 10 yil o'tirib olib o'qib o'rganmagan narsangiz bitta hijrat bilan o'rganasiz. Bu hayotni tasdiqlamaydi. Kim ishonmasa shuni sinab ko'rsin. Ixlossiz bo'lsa albatta Alloh sizga shuni bersa, rizq endi bu albatta Allohning fazli. Harakat qilishingiz kerak, so'rashingiz kerak Allohdan shuni, duo qilishingiz kerak. Inshaalloh ana hijrat qisqasi ilmni sabablaridan. Zalikuma mimma allamani robbidilla shuning uchun mana davomida inni taraktu millata qom deyapti. Men Allohga va oxirat kuniga iymon keltirmaydigan kofir qavm millatni tark qildim deyapti. Ana shundan keyin Alloh kishiga bergan mana. Mana bu yerda aytdik, Yusuf alayhissalom qamoqda turib Allohni tavhidiga da'vat qilyaptilar, ya'ni fursatdan foydalanyaptilar. U kishining qissasida shu fursatdan foydalanish juda ham ko'p urg'u berilgan. Masalan, birinchisi hozir qarang. Qamoqqa kirganda ikki sherigi u kishiga nisbatan e'tiborliligidan fursatdan foydalanyapti. Ularni da'vat qilib olishga. Ikkinchisi, u biri qamoqdan chiqib ketayotgan paytda ham fursatdan foydalanganlar. Hojayni oldi, men ham eslab qo'ydim. To'g'ri, bu narsa o'sha zahoti yo'q foyda bermadi. Lekin oradan 7 yil o'tib bo'lsa ham esladimi o'sha odam? Foyda berdi. Uchinchisi, podshoh u kishini olib kelinglar degan paytda qamoqdan chiqishda o'sha tuhmat yana u kishini gardanida, bo'ynida bo'lib chiqishni istamaganlar. Podshoh u kishini chaqirayotganligidan foydalanganlar tuhmatni o'zlaridan artib olishga. Bor hojanga ayt, ayollardan so'rasinchi, kim nima qilgan ekan deganlar. Fursatdan foydalanyaptilar,
podshoh bunga kirishsin-da butun xalq oldida shuni aybsizligini isbotlasin. Bu kimnidir oldida yuzi yorug' bo'lish uchun emas. Alloh bilsa bo'ldi bizni kimligimizni. Lekin u kishi ertaga agar chiqib shunday katakon vazir bo'lib podshohni oldida yursalar, u kishiga ta'na qiladigan fitnachilar o'shandan ta'na qilishi mumkin edi. Podshohni u kishiga nisbatan ra'yini o'zgartirishi mumkin edi. Ya siz bu odamni jak ko'tar-ko'tar qilib yotibsiz. Bu odam kimligini bilasizmi o'zi? Zino bilan ayblanib qamalib ketgan bu odam. O'zini hojasini xotini bilan o'ynashib qamalib ketgan bu odam. Kim kafolat beradi ertaga sizni ham oilangizdagilar bilan o'ynashib shunaqangi fasodni boshlashi mumkin-ku bu odam deb. Shuncha ish rasvo qilishi mumkin-ku. Hasad bo'ylar. Yusuf alayhissalom mana shu fursatdan foydalanib o'zlarini haqiqiy aybsizliklarini isbotlamoqchi bo'lganlar podshohning oldida. Toki ertaga ana gazandalarni tilqir qilsin. Yana xuddi shu narsa bo'lib qamalib ketmasin ertaga. Shuning uchun ko'ryapsizmi? Mo'min odam qanaqangi puxta reja bilan ish qiladi. U dovdirab, "Ye, keldi fursat mana" deb otilib chiqib ketsa hozir qamoqdan, yana otilib kirib ketadi qamoqqa. Shuning uchun o'pkani bosib, xotirjamlik bilan, reja bilan ish qilganlar. Uchinchisi shu fursatdan foydalangan bo'lsa-da, to'rinchisi podshoh u kishini ko'rib, yaxshi ko'rib qolib, "Sen bizni oldimizda endi xotirjamsan, imkoniyating bor hamma narsaga" deganda, u kishi birdaniga moliya vaziri bo'lishni so'raganlar. Imkoniyatdan foydalanib. Demak, bildilarki, podshohga haddi sig'adi. Nima istasang, senga beraman deb turibdi mana podshoh. Hattoki Ibn Kasir rahmatulloh shunda isroiyotlardan keltirganlar. Shu darajada podshohni ishqi tushganki, shunda kursidan tushib Yusuf alayhissalom ko'rgan paytda o'tir degan kursiga. Yusuf alayhissalomga qarab aytganki, "Meni shu kursidan boshqa sendan afzalligim yo'q ekan" degan. Aqliga, u kishining xulqiga, ilmiga tasanno aytgan. "Men shu kursim bor ekan, xolos podshoh men deb o'tirib olgan ekanman. Shunga boshqa hech vaqoim yo'q ekansan. Sen haqlisan yurga" degan. Bunaqangi darajada ishqi tushgandan keyin Yusuf alayhissalomga u kishining haddi chiqqanda fursatdan foydalanganlar. "Meni moliya vaziri qil" deganlar. O'sha azizni eski u kishining hojasini o'rniga o'tkazish talab qilganlar. Chunki haligi pul bo'lsa jangalda sho'rva deydimi? Ana shu narsani Yusuf alayhissalom bilganlar. Uning ustiga u kishi hozir bu yerda Yusuf alayhissalom xalqni o'sha ocharchilikdan olib chiqib ketishlik uchun boshqa odam uni yuplolmasdi. Iqtisod u yerda Yusuf alayhissalomning o'zinigina aqli yetgandi shu nima qilish kerakligiga. Boshqa odamga qo'yib bersa, u yerda hamma ishni rasvo qilardi. Shuncha butun millatni ahvoli. Hech Yusuf alayhissalom o'zi pul topish uchun emas, navzubillah, o'zi obro' uchun emas, pulga o'chlikdan emas, u moliya vaziri bo'lish talab qilganligi. Millatni o'ylagan. Bu millatni mana shunaqangi holdan boshqa odam olib chiqib keta olmaydi. Dalil olib chiqib keta olmasligiga podshoh ko'rgan tushdi. Shunday haqiqatdan juda ham qirra-qirralik detallarga dalolat qilgan tushdi. Podshoh atrofidagilardan so'rasa, "Az-az ahlamda o'tiribdi. Ha, uzuq yuluq tushda endi" deb o'tiribdi. Shunaqangi tush uzuq yuluq tush bo'ladimi? Har xil detallari borki tushdi. Bunaqa odamlarga endi millatni shon topshirib bo'ladimi? "Az-az ahlamda o'tiribdi, shunaqa tushdi." Qarang, qanaqangi narsaga dalolat qilar ekan. Yusuf alayhissalom bilganlarki, agar hozir qo'yib qo'ysalar, podshoh tutishini tabir qilib bergani bir pul bo'ladi, butun millat ocharchilikka kiradi. Ana shu uchun iloji yo'q, shu meni qilasan shu yerga deganlar. Ko'ryapsizmi, to'rtta o'rin. Ana shu fursatdan foydalanganlar. Yana ko'p bunaqa fursatdan foydalanishlar. Akalari kelgan vaqtda ham. Akalarim ekan, dod o'zini otib yubormagan hissiyotga berilib. Shuncha yildan beri ko'rmay yurdim men sizlarni deb. Shunaqangi o'zini bosib olgan odam bo'lgan qarang, o'zini kimligini bildirmay fursatdan foydalangan akalarini ham o'shanda ayb ish qilganligini bo'yniga qo'yish uchun. Gunohiga iqror qildirib, tavba qildirish uchun ularni. Sekin o'zini bosib, o'zini kimligini bildirmay, ukasini olib qolib, qaytib boringlar deb, otasini olib keltirib, hamma narsani o'rniga qo'yib, keyin aytgan. Esingizdami, Yusufga nima qilgan deydilar degan. Shunday og'zini boylab ish qilgan qarang hammani. Bu g'ayrioddiy odam haqiqatdan bu kishi. Yusuf alayhissalom ya'ni. Payg'ambar to'g'ri, lekin payg'ambar bo'lgan taqdirda ham o'zida u kishining juda ham katta bir farosat bo'lgan, ya'ni ilm juda ham kuchli. Shunday qilib mana fursatdan foydalanib qamoqdagi kishiliklarini u kishi tavhidga chaqirdilar, ya'ni. Xo'p, mavzu sharhga muhtoj, inshaalloh kelasi darsda mana shu yerdan davom ettiramiz. Alloh a'lam.